Navbatdagi mavzumuz oddiy kasrlar. Dastlab oddiy kasrlarni qo'shish va ayirishni ko'rib chiqamiz. Buni ham ikkiga bo'lib o'rganamiz. Dastlab bir xil maxrajli kasrlar, so'ngra turli maxrajli kasrlarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda bir xil maxrajli kasrlar. Quyidagi misolni ko'raylik. 3/17 qo'shib 5/17. Maxrajlari bir xil 17, 17. Bunda suratlar qo'shiladi. Maxraj o'zgarishsiz qoladi, ya'ni 17 ni o'zini yozamiz. 3/5 8 ga teng. Javob 8/17. Shunday qilib berilgan ifodaning mana bu kasrlar yig'indisi 8/17 ga teng ekan. Quyidagi kasrlarni ayiramiz. Maxrajlar bir xil. Ayirganda suratdan suratni ayiramiz. 3-5 maxrajda 17 ni o'zi bo'ladi. Teng. 3dan 5 ni ayirsak -2 taqsim 17. Kasrda manfiy sonni 3ta joyda minus ishorani 3ta joyda yozishimiz mumkin. Masalan, -2 taqsim 17 yoki -2 taqsim 17 yoki 2/-17. Ko'rinishda 3ta joyda yozishimiz mumkin. Kasr oldida, suratda yoki maxrajga yozishimiz mumkin. Odatda javoblarni yozayotganimizda oxirgi natijada kasrni oldida yozamiz. -2/17. Shunday qilib, mana bu ayirmaning qiymati -2/17 ga teng bo'ldi. 3-chi misolda -3/17 qo'shib 5/17. Birinchi o'rinda turgan minusni suratga chiqaramiz. Ya'ni quyidagi ko'rinishda yozamiz. -3/17 qo'shib 5/17. So'ngra ularni qo'shishimiz mumkin. -3 surat suratga qo'shiladi. Maxrajda 17 o'zi bo'ladi. -3/5 2 ga teng. Maxraj 17. Shunday qilib berilgan yig'indi 2/17 ga teng bo'ldi. Bu holda ham birinchi o'rinda turgan minusni suratga chiqaramiz. -3/17 -5/17. So'ngra buni hisoblaymiz. -3 -5/17. -3 -5 -8 ga teng. Shuning uchun javob -8/17 bo'ladi. O'quvchilarda quyidagicha xato uchrab turadi. Masalan, -2/7 qo'shib 3/7. Buni mana bunday yozishadi. -2/3/7. -5/7. Albatta bu hisoblash xato. Xato mana bu yerda ro'y berdi. Biz buni quyidagicha hisoblashimiz kerak edi. -2 birinchi o'rinda turgan minusni suratga yozishimiz kerak edi. -2/7 qo'shib 3/7 va -2/3/7 javob 1/7 chiqadi. Birinchi yo'l xato, chunki mana bu yerda minusni suratga chiqarishimiz kerak edi.